Basseynimizni old yon tomonlarini garmoshka xizmatlarini qilib berganmiz. Hozir ochib ko'rsatib beraman sizlarga. Bir kishi bemalol ochib yopishi mumkin buni. Ochilganda juda katta o'tish uchun zonamiz ham mavjud. Yopilishlari ham ko'p qiyin emas, oddiy. Kimga shu turdagi xizmatlarimiz kerak bo'lsa, yoqqan bo'lsa, albatta pastdagi nomerlarga telefon qilinglar. Chiroyli qilib o'rnatib beramiz. Undan tashqari bizni xizmatlarimiz O'zbekiston bo'ylab chiroyli ulgurji narxlarda qilib beramiz. Biz bilan bog'laning.